Assalomu alaykum aziz tengdoshlar va bolajonlar. Bugun yana bir huquqiy ma'lumotni o'rganamiz. Bilasizmi bolajonlar, bizda shunday tezkor chaqiruv xizmatlari bor. Bugun ular bilan men sizlarni tanishtirib boraman. Demak, gugurt chaqib o'ynamang. Yong'in chiqsa, darrov 101 raqamiga qo'ng'iroq qiling va o't o'chiruvchilarni chaqiring. Derazadan sakramang. Bu hayot uchun o'ta xavfli. O'g'rilik yoki bironta huquqbuzarlik sodir etilganini ko'rib qolsangiz, darhol 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling. Agar yerda bironta shubhali buyum yotganini ko'rsangiz, darrov egasini so'rang. Egasi chiqmasa, darhol 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling. Uyda yoki bog'chada kimdir og'rib qolsa, darhol kattalarni chaqiring. Yoki 103 raqamiga qo'ng'iroq qiling. Agarda uyda gaz hidini sezsangiz, darhol eshik va derazalarni ochib, uyni shamollatib chiroqni yoqmang. Yoniq bo'lsa, o'chirmang, chunki bu yong'in kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Bunday hollarda esa 104 raqamiga qo'ng'iroq qiling. O'ylaymizki, bugungi huquqiy ma'lumotlarimiz foydali bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.